bu hayattan, yani serafgarlık hangiden, serafgarlık hayatıdan bize ışılıp duradigan ağırlıklarımız, ıqrarlıklarımız, sarobli sindirilişler, bular hammasi bizni to'xtatib turgan shu paytgacha imkoniyatlarimizni cheklab turgan, qo'limizni kalta qilib turgan bu hammasi intilishlar, rad etilishlarimiz. Sen eplolmaysan, sen qilolmaysan, arzirli narsani qilsang-chi, bo'ladigan narsani qilsang-chi. İşonch bildirilmasligi. Men bularni qoralash haqida aytmayapman. Shunchaki biz bularga ishonganmiz. Demek biz qilolmaymiz, biz eplolmaymiz deb ishonganmiz. Menda hech qanday qobiliyat yo'q, menda hech qanday kuch yo'q, men yarata olmayman degan narsa qattiq singib ketgan. Ajdodlarimizdan tortib singib ketgan. Yaratuvchanlikka bo'lgan qobiliyatlarga bo'lgan o'zingizni hali yerda mavjud bo'lmagan yaratuvchanliklaringizga bo'lgan umuman ishonchlar o'ldirilgan. Va biz bularni haqiqatni bilib keldik shu paytgacha. Va yerda bir deylikki 100 ta yoki 1000 ta kasb turi bor bo'lsa, faqat shular mavjud. Boshqasini yaratish haqida biz bilmaymiz. O'zimizning qobiliyatlarimizni qidirayotgan paytda internetdan qidiramiz. Men buni qila olishim mumkinmi? Yoki buni qila olishim mumkinmi deb qidiramiz. Uni yaratish haqida juda qo'rqamiz. Yaratuvchanlikdan juda ham qo'rqamiz. Hammasi bizni barbod qilgan yaratuvchi ekanligimiz. Barbod qilingan yaratuvchi. Qaysidir egregorlar, qaysidir matritsalar, qaysidir tarbiya, qonun qoidalar hisobiga. Va bu kursda biz hammasini eslaymiz. Nimalar bizni shu paytgacha yopgan yaratuvchanlikdan, sevgidan, nurdan, quvonchdan, baxtdan, talantlarimizga ishonchimizdan, qobiliyatlarimizga ishonchimizdan hammasini eslaymiz, eritamiz. Va bizga xizmat qilmaydigan, farovonligimizga xizmat qilmaydigan dasturlar, genlarni tark etamiz, xotirani tark etamiz. Uyg'onishga, erkinlikka, shartsizlikka, sevgiga olib keluvchi genni uyg'otamiz o'zimizda to'laqonli har bir initsiatsiya orqali, har bir darslarimiz orqali, har bir vaziyatga ongli nazar, biz buni barchasini eslaymiz. Butunlik bir butunlik ongida bo'lishlarsiz, yaxshi yomonga, oq qoraga bo'lishlarsiz. Hammasi bir butun holatda. Har bir xotirani, har bir hisni.
Serokkalikka kelish uchun chastotalarimizni kerakli to'lqinga olib chiqamiz. Biz uchun endi yaxshigina nur yig'ishimiz kerak bo'ladi. Chastota yig'ishimiz kerak bo'ladi. Hammasini muqaddas sevgida, eng toza sevgida, nurli o'lchamlarda. Har bir bizni kuratorlarimiz, nastavniklarimiz, serobgarlikka javob beradigan har bir o'tkazuvchilarimiz orqali. Bu toza, sof bilimlarni qabul qilamiz. Asl sof bilimlarni, nurli bilimlarni va bu yo'lda men sizni o'tkazuvchingiz bo'laman.